O'zbekiston Superligasi bahslari davom etmoqda. Ikkinchi davra bahslari allaqachon start olgan, lekin Levchenko va bu mavsumda o'ta yorqin o'yinni evaziga mavsumni o'tkazdi va endi Farg'onalik muxlislar ularning bannerlarini o'yinga hukka olib kelishgan. Jahongir O'rozov 44, Dushan Miyich 4-chi raqamda, Muhammadali tur. Havoda yana kurash. G'ulom Haydar G'ulomov o'yinni davom ettirish kerakligini ko'rsatyapti bosh hakam. 7-chi raqamda Salim Mustafoyev. Garchka degan ovoz eshitilgandek bo'ldi. Bu ovoz esa yolg'on emas ekan. G'ulom Haydar G'ulomov qizil kartochka bilan jazolanyapti. Motorali Ergashev davom ettiradi o'yinni. Oldingi chiziqqa darhol uzatmani amalga oshirib berdi. Ko'rgan edi sherigini. Manuchehr Safarov pressingni amalga oshirib to'pni olib qo'ydi. Manuchehr jarima maydonichiga kirib boryapti, yiqitildi, faul. Tortib qolgan ekan libosidan. Maydondagi muxlislar gol so'rashyapti. Uzatma amalga oshirildi, anchagina xavfli epizod. Darvozabon to'pni yo'qotib qo'ygandi, ammo O'rozov Zoyir Jo'raboyev, Manuchehr yetarli darajada to'pni ko'tara olmadi. Shunday bo'lsa-da Azbek Omonov egallab olmoqda. O'ng qanotga uzatma. Yanada o'ngroqqa Abbos G'ulomov. Jarima maydoniga kirdi. Havodan yetkazib berdi, zarba, gol! Manuchehr Safarov. Manuchehr Safarovdan gol. Neftchi bir kishi kam bo'lib uchrashuvda hisobni ochmoqda. Takroran ko'rishimiz mumkin. G'ulomov aqlli o'ynadi. Bir qadam tashladi, to'pni yengilgina jarima maydoniga yetkazib berdi. Ortdan kelayotgan Manuchehr Safarov esa darvozaning bo'sh nuqtasiga to'pni yo'naltirdi. 1-0. Hech kim kutmagandi. Markaz Francisco Ferreira, Francis Narxning zarbasi, Botirali Ergashev. Endi yetib bora vermayapti. Hoji Mirzayev ko'proq kreativ o'yinchi, u vaziyatlarni tashkil qilish kerak. Abdullayev. Douglas yuqoridan uzatma amalga oshirildi, Joel Kojo hisobni tenglashtirmoqda. Havodagi kurashda yutib chiqdi, zarba yo'lladi. Himoyachi qaytargandek bo'ldi, ammo qaytgan to'pni darvozaga joylab qo'ymoqda. Takroran ko'rishimiz mumkin, oxirigacha kurashdi. Buning evaziga mukofotini ham oldi. Mana bu yerda xato qimmatga tushishi mumkin. Neftchi 4 futbolchi bo'lib oldinga qarab yuryapti. Yaxshi uzatma amalga oshirib berildi. Azizbek Omonov to'pni to'xtatyapti. Zarba yo'lladi Yagodin. Ayniqsa taymning ikkinchi qismi biz bu takrorni ko'rib qo'yamiz. Uzatma zo'r edi, ajoyib edi. Pas bersa ham bo'lar ekan Manuchehrga, biroq bu ishni amalga oshirmadi va gol ham ura olmadi. O'ylaymizki, shu harorat ikkinchi taymda ham davom etadi. Hozircha tanaffus, hisob 1-1. Demak, ikkinchi bo'lim boshlandi. Neftchi vakillari bu safar to'pni o'yinga kiritishmoqda. 10 kishi bo'lib yarim maydonni kesib o'tgan Dinamo vakillari. Hoji Mirzayev driblingini ishlatdi, zarba yo'lladi, anchagina xavfli. Takroran ham ko'rishimiz mumkin mana. Chiziqlar orasini kesib o'tdi. Ertaga ikkita o'yin, So'g'diyona Metallurg hamda Bunyodkor Andijon.
12-avgust sanasi desa o'kaymkan. Bahor hozir mana bu hujumni ko'rib olish imkoniyatiga egamiz. Birga bir chiqib borilyapti, zarba yo'llandi. Azbek Omonov bu ikkinchi imkoniyat. O'sha mehnatlar xatosini yuvib yuborishi mumkin edi, ammo bunaqa epizod, bunaqa vaziyat hadeb ham taqdim etilavermaydi. Omonov katta tezlik bilan qochib ketdi, ha, lekin u hujumchi. Yuqoridan pas, zarba, gol! Shohruz Norxonov! Havoda hech kim unga qarshilik ko'rsatmadi. Norxonov esa golini topib ketmoqda. Ajoyib harakatlar. Neftchi Salavalga qarshi hujum va mana bu buchak zarbasi. Sungusi tayyorgarlikni boshlab yuborgan ekan. Balkim aynan Norxonov o'rniga tushirishga tayyorlayotgandir uni. Biroq Shohruz mana bu goli bilan isbotlamoqda bugun Bedizga u asosiy tarkibda tushirilmaganligini. So'ng qanday qilib u jarima maydoniga yorib kirdi, bosh bilan zarba yo'lladi. Mana o'sha holat. Qoyil. Qo'ndiq Roziyev assist yozib qo'ymoqda o'z hisobiga. Neftchi bir kishikan bo'lib o'ynayotgan bahsida ikkinchi bor hisobda oldinga chiqib olmoqda. Hali 10 daqiqadan ancha ko'p vaqt bor. Bu darajada shoshilishga erta. Neftchi vakillari esa hujum chizig'iga yetib kelishda bitta fint, zarba va darvozabon sayf amalga oshirmoqda yoki ustunga tegdimi? O'ng qanot Xislat Xalilov. Markazga Anvarjon Hoji Mirzayev jarima maydoni ichiga kirib bordi. G'ofurov toza o'ynab undan to'pni olib qo'ydi. Nusungusefiyon Tanasiy vaziga to'pni saqlab ham qoldi. Qarshi hujum imkoniyati bor. Neftchi vakillari Bilolxon Toshmirzayev chap qanotdan oldinga qarab yuryapti. Jarima maydoni ichiga kirdi. Dribling, zarba yo'llandi. Va Efiyon yakunda bir vaqiya qoldi. To'pni darvozaga to'g'rilab yuborishiga. Yuqoridan havodagi kurash, zarba yo'llanyapti. Darvozabon chiqib keldi. Kojo chiziqdan o'tganmi deb so'rayapti hakamdan. Aniqlashni yo'q, yo'q. Qanchagina tashqariga tushgandi bu yerda. Darvozabon esa darvozabonga qoldirib bergandi. Hozir Sungusi qabul qiladi. Sheriklarni kutadi. Burchakda bir qancha vaqt sarflash ham mumkin. U esa chiroyli uzatmani amalga oshirib bermoqda. Jarima maydoniga kirib borildi. Qaytgan to'p zarbagacha ulgurmadi. Sarkarchi qo'yapti. Bilolxon Toshmirzayev o'zi zarba yo'llagandi. Olti daqiqa vaqt qo'shib berilmoqda ikkinchi taymga. Neftchi vakillari bu vaqtni hujumda o'tkazmoqchi. Bir kishi kam bo'lsa-da ular ushlab qolinmadimi? Yo'q deyapti hakam. Sungusi Efiyon jarima maydoni ichida yiqilganda. Takroran ko'rishimiz mumkin. Ha, ushlab qol. Varni tinglayapti. Mana hakam ko'rayotgan takror. Nasibullayev hanuz suhbatlashyapti va penalti belgilaydi. Ha, ushlab qolganda himoyachi Vitaliy Levchenko bosh kayfiyatda to'pni sherigiga qoldi. Hakamning ruxsatini kutyapti. 2-1 hisobi. Neftchi vakillari ancha vaqtdan beri bir kishi kam bo'lib o'ynashyapti, iroda namoyish etishyapti. Va mana endi bu iroda hisobda ishonchli ko'rinishni ham keltirmoqda. 3-1. Neftchi vakillari
Qoyil qolmasdan iloj yo'q. Topkanda Ravshanbek Yagudin to'p yo'nalishini, ammo ulgurmadi. Zarba kuchi xalal berdi unga. Mana bu yozuv juda tez almashyapti. Shavkat Nasibullayev. Uchrashuv bosh hakami. Penalti, qizil kartochka, voqealar ko'p bo'ldi. Hozir esa ofsayd yo'q. Nusungu Sefyong birga bir chiqib bormoqda. Darvozabonga yaqinlashdi, zarba yo'lladi, himoyachi ulgurmoqda. Darvoqa asal avvalgi sarkarchiqa ikkinchisi bo'lgan Muhammadali Tursunovda keyinchalik hakam yodiga tushib unga qizil kartochka ham ko'rsatdi hozir. Xislat Xalilov ikkinchi qavatda yutib chiqmoqda kutilmaganda. U qadar bo'ydor bo'lmagan futbolchi va boshi bilan darvozani ishg'ol qilyapti. 3-2 Dinamo vakillari ulgurisharmikan? Vaqt bormikan? Yaxshi uzatma amalga oshirib berilgan Abubakir Mo'ydinov tomonidan. Og'ir kechgan uchrashuvda Neftchi vakillari irodali o'yin namoyish etib, 3-2 hisobida g'alabani qo'lga kiritishmoqda. O'tkazdan himoyadagi xatolar bugun qimmatga tushdi.